Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftixar Abdurashid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövanda diqqatinglar kunlik xabarlar programmamizning tafsilotida bo'lsin. Dunyo Uyg'ur qurultiyining muavin raisi Zumratay Erkin Oslo xalqaro diniy nafratga qarshi turish yig'iniga taklif bilan qatnashib, Uyg'ur masalasini kun tartibga olib kelgan. Norvegiya poytaxti Osloda 2026 yili 13 yanvardan 14 yanvargacha dunyoning har qaysi joylaridan kelgan siyosatchilar, olimlar, parlament a'zolari va puhraviy jamiyat vakillari diniy dushmanlikka qarshi nafrat so'zlari va xalqlarni e'tiqodiga asosan kamsitishga qarshi turish uchun Norvegiyaning poytaxti Osloda yig'ilib, xalqaro diniy nafratga qarshi turish yig'ini o'tkazildi. Mazkur yig'inda so'zdan amaliyotga nafratga qarshi turish va BDT kishilik huquq kengashining 16/18 nomerli qarorini kuchaytirish haqida munozaralar ilib berilib, taklif fikrlar o'tirib qo'yilgan. Mazkur yig'inning maqsadi va xalqaro ramkasi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining 16 va 18 nomerli qarorining ijro qilinishini kuchaytirish. Bu qarorda o'tirib qo'yilgan xalqlarni diniy e'tiqodiga asosan kamsitish va nafratga qarshi kurashda voqea yuz bergandan keyingi jazolash tadbirlari emas, balki oldini olish uchun davlatlar diniy nafratga qarshi turish uchun qanday konkret qadamlarni tashlash kerak. Parlamentlar va shahar boshqarish organlari bu jarayonda qanday qilib texim unumli rol o'ynay oladi? Milliy kishilik huquq organlari va puhrolik jamiyatini qanday kuchaytirib bo'ladi? Internet va raqamli supalardagi nafrat so'zlarga qanday qarshi turish kerak degan temalarni cho'rida muhokamalar ilib berilgan. Va 2 kun davomlashgan bu yig'inda diniy nafratga qarshi turish faqat davlatlarning mas'uliyati emas, balki parlamentlar, shahar boshqarish organlari, puhraviy jamiyatlar va shaxslarning o'rtaq mas'uliyati ekanligi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti qarorini qog'oz yuzidagi qaridan konkret siyosatlarga o'zgartirishning muhimligi o'tirib qo'yilgan. Bu yig'in Norvegiya hukumati, Oslo universitetidagi Norvegiya kishilik huquq markazi, Essex universitetidagi kishilik huquq markazi tarafidan uyushtirilgan bo'lib, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining mexanizmi va ko'p taraflik xalqaro torlar bilan zich hamkorlashib elib berilgan. Norvegiya tashqi ishlar ministrining muavin ministri Eyvind Vad Peterson ichilish nutqida o'z davlatining din yoki e'tiqod erkinligi tashqi siyosatining asosli elementi deb qaraydiganligini ta'kidlagan. Norvegiyaning din va e'tiqod erkinligi bo'yicha alohida vakili bosh elchi Oystein Lengord yig'inga riyosatchilik qilgan bo'lib, Lengord bu yig'inda diniy nafrat faqat kishilik huquqni dafsanda qilishla emas, balki ijtimoiy tinchlikni og'ir tahdid soladi deganlarni ta'kidlagan. Bu yig'inda taklif bilan so'z qilgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining muavin raisi Zumratay Erkin xonim Uyg'ur masalasini kun tartibga olib kelib, navbatda Xitoy hukumatining Uyg'urlarning kimligini jinoyatlashtirish, islom dinini virus deb ta'riflash orqali Sharq Turkistonda Uyg'urlarga qarshi millat sifatida bostirish olib berib, irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlar olib berayotganligini o'tirib qo'ygan. Bu qitimqi yig'in Norvegiya tashqi ishlar ministridan Norvegiyaning Oslo universiteti va Angliyadagi Essex universiteti bilan birlikda o'rinlashtirilgan islamofobiyaga qarshi yig'inga Dunyo qurultiyidan meni chaqirdi. Bu yig'inga qatnashgan jarayonda bugungi bir panelda islamofobiyani va yoki musulmonlarga qarshi kampaniyalarni qanday shaklda parlament a'zolari bilan birlikda hamkorlashib ish qila olamiz degan temada men so'zildim. Bu yerda albatta Uyg'urlarni asos qilib, Dunyo qurultiyi 20 yilning yo'g'i qaysi shaklda dunyoning har qaysi o'xshamagan parlamentdagi a'zolar bilan hamkorlashib kelayotganligini misol ilib buni tushuntirdim. Dunyoda bir qancha parlamentda Uyg'ur do'stlik guruhlari qurildi. Buni men tafsiliy misol ilib Kanada, Amerika, Yevropadagi bir qancha davlatlar, Fransiya, Germaniya, Angliya, Yevropa parlamenti, Tayvan, Yaponiya degandek bu davlatlarda maxsus Uyg'urlarga ko'ngil bo'ldigan parlament a'zolari yig'ilib
Masalan, Yaponiyada 60-cı parlament a'zolari Uyg'ur davosiga ko'ngil bo'lganlar qanday xizmat qilayotganligi nashrining yog'i mushu xizmatlarning natijasi qanday bo'lganini tatib tushundirdim. Undan sirt yana Kanadami parlament a'zolaridan sirt yana hukumat a'zolaridan tatib qanchalik Uyg'ur masalasiga ko'ngil bo'layotganligi, Uyg'ur muajiratdagi Uyg'ur panoh tiluvchilarni qo'g'dash uchun qonun loyihasini chiqarib, hozir mana M62 deb programmaning qurilganligi mushlarning hammasini tafsil tushundirdim va bu jarayonda mushu platformadan foydalanib Uyg'urlarning bugungi ahvolini bizning vatanimiz Sharq Turkistonda Xitoy hukumati islomga qarshi butunlay qonunlardan tortib islomning bir virus ekanligini tashviq qilyotdi. Undan sirt yana masalan bizning masjidlarimiz bo'lsin va ya'ni bu yerda hozirgi vaziyatda odamlar o'zlarining uyidimi diniy erkinligimizning yo'qligini tafsiliy tushundirdim. Mazkur yig'inga Norvegiya, Kanada, Bosniya, Gretsiya, Albaniya, Sri Lanka ve Pakistan qatarlıq nurg'un davlat va islom ishbirligi tashkiloti, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Kishilik huquq komissari ishxonasining vakili, parlamentlararo ittifoqning vakillari, Yevropa parlamenti vakillari, Yevropadagi kishilik huquq organlari, kuchlik shaharlar to'ri, Yevropa irqchilikqa qarshi shaharlar ittifoqi qatorli xalqaro tashkilotlarning vakillari, parlament a'zolari qatnashgan bo'lib, Norvegiya, Gretsiya va Bosniya parlament a'zolari parlamentlarning nafrat so'zlariga qarshi qonun chiqarish, nazorat qilish va ijtimoiy ittifoqlikni kuchaytirishga roli haqidagi qarashlarini o'ttirib qo'ygan. Uyg'ur xalqining yaqinqi zamon tarixidagi azob-oqibat va umidlari giralishib ketgan Uyg'urlarning aytilmagan hikoyalari nomli kitob Markaziy Norvegiyadagi Uyg'ur adliya arxiv ombiri tarafidan tayyorlanib, Turkiyadagi Sharq Turkiston tadqiqot vahbining mablag' silishi bilan nashr qilingan. Uyg'ur xalqining yaqinqi zamon tarixidagi azob-oqibat va umidlari giralishib ketgan bir doston bo'lsa, Uyg'urlarning aytilmagan hikoyalari nomli bu kitob Dal ashu dostonning zinnatlanmagan, guvochilarning o'z og'zi bilan bayon qilgan, bir yurish haqiqiy va pakitlarni asos qilgan xotirasidan iborat. Bu kitob Sharq Turkiston zaminida 1950-yillarning boshlaridan tortib, bugungacha yuz bergan atalmish yer islohoti, madaniyat inqilobi, O'rta Osiyo ko'chish to'lqini, G'ulji voqeasi, 5-iyul Urumchi qatliami ve 2014-yildan keyingi cho'ng bostirish qatorliq zulm va qirg'inchilik Uyg'ur millatini asos qilib elib berilgan irqiy tozalashni boshdan kechirgan bir avlodning hayot hikoyasi va kechmishi, ularning dard alamlarini eslash va pakt sifatida saqlash maqsadida nashrga tayyorlangan. Bu kitobdagi guvohliklar vatanimizning o'xshamagan joylarida yashagan oddiy kishilarning kechirmishlari orqali tarixni eslatadigan bo'lib, Xitoy hokimiyatining yaxshilik niqoblari orqasidagi haqiqiy yuzi va mohiyati, qahatchilik orqali qirg'in qilingan, har xil bo'htonlar choplanib jazolantirilgan, Uyg'ur ayollarga qartilgan tug'ut cheklash operatsiyalari, Uyg'ur qiz ayollarini atalmish 5-emgak kuch sifatida Xitoyning ichkiri o'lkalarga yo'tkab, qul emgikiga silish va bu fojiadan qutulish uchun baldur to'y qilishga majburlangan fojialari, Uyg'urlar uchrayotgan irqiy kamsitish siyosatlarining ko'p xil shakllari va misollari, davomlashayotgan qirg'inchilikning haqiqiy ahvolini yo'ritib beradi. Uyg'ur adliya arxiv ombirining qurg'uvchisi Baxtiyor Ömer afandining bildirishicha, bu guvohliklarni to'plash jarayonining o'zida Uyg'ur xalqining bugungi qiyin ahvolining jonliq isboti bo'lib, bu guvohliklarni to'plash xizmati 2 yildan ortiq davom qilgan. Xitoy hokimiyatining chegara halqagan bostirishi va bir qism Uyg'urlarning vatanga berishiga yo'l qo'yishdek taktikalari sababidan bu jarayonda hikoyalarni so'zlab berishga qo'shilgan nurg'un kishilar o'zlarining vatandagi tuqqanlarining bexatarligidan ansirab guvohlik berishdan yenib olgan va hatto ba'zilar materialini o'chirib etishni talab qilgan. Ziyoratimizni qabul qilgan Baxtiyor Ömer apandi bu kitobni nashr qilishning maqsadi faqat zulmni xotirlash emas, balki bu ichinishli reallikning unutilib ketishiga yo'l qo'ymaslik, qayta takrorlanishning oldini olishdir. Bu kitobdagi guvohliklar kelgusi avlodlar uchun saqlanib qolishga tegishli bir vijdon xazinasidir. Bu kitob yana Sharq Turkistondagi davomlashayotgan qirg'inchilikda tik turayotgan, lekin bargan siri quvolish mengayotgan millionlagan ovozsizlarning ovozidir. Ümidimiz shuki, mazkur kitob asarlik jafo mushaqqatni eslatish hamda bu zulmni oxirlashtirish yo'lidagi bir qadamga aylang'usi. O'qirmanlar bu kitobdan faqat o'tmishni emas, balki bugunni va kelgusini ko'ra oladi. Chunki bu qirg'inchilik
bu hikoyalar yanala davomlashyotidi deganlarni o'tirib qo'yib, xalqimizni aytilmagan hikoyalarni davomli aytishga va bu ochiq qismatning unutilib ketishiga yo'l qo'ymaslikqa chaqiriq qilib mundoq deydi. Hamda şu guvalıqlarni toplash jarayonining o'zi şu Uyg'ur xalqining bugungi qiyin ahvolining bir jonliq isboti deyishga bo'ldi. Chunki guvalıq toplash undaq o'ng'ayga to'xtamadi. Yana nurg'un guvalıq berganlar guvalıqni yondirib oldi. Ba'zilari o'zininki urug' tuqqanlari yoki o'zininki bexatarligidan ansirab, nihoyatda muhim guvalıqlarni beramidi. Shundaqdimi biz bu kitobni o'ngishli nashr qildik. Lekin nashr qilingandan keyin nihoyatda cho'ng alqışqa erishdik. Ham bu kitobni yozishdagi maqsad faqat bu zulmni xotirlash emas, bu ichinish reallikninki unutilib ketishiga yo'l qo'ymaslik. Eng muhimi hozir bizda o'sayotgan avlodlarning, shundaqli kelgusi avlodlarninki buni o'qib tushunishi, bilishi, tarixni unutilib qolmasligi nihoyat muhim o'rinda turdi. Bu kitobninki inglizcha nusxasi tarjim qilinadi, xeyli burun boshlangan. Sifatli chiqarish uchun yana bir mezgil saqlashga to'g'ri keldi. Ovozliq nashr nusxasini chiqarmoqchi, qog'oz nusxasini o'zimiz bosganni butunlay haqsiz taqibdik, chunki xalqdan jiqqan material xalqqa haqsiz taqitilish kerak deb qaraymiz. Uningdan boshqa bizniki oldimizda yana buni xitoycha, yana turkcha tillarga tarjima qilish planlarimiz bor. Bu kitob faqat birinchi to'plam guvohlik berishga jur'at kutayotgan qarindoshlarning yanla o'zining beshidan o'tkazgan, o'zi biladigan urug' tuqqanlarining beshidan o'tgan voqealiklarni bizga so'zlab berishni, bu zulmning ko'milib qolmasligini, sukutni yo'qolib ketmasligini umid qilamiz. Keng jamoatchilikning biz bilan aloqalashib, o'zining aytilmagan hikoyalarini bizga so'zlab berish orqali bu kitobninki yana davomlashish uchun bir kishilik to'p qo'yishni jamoatdan umid qilamiz. Dünya Uyghur Qurultiyi va Kanadadagi tashkilotlar Kanada bosh ministridan Xi Jinping bilan bo'lgan uchrashishda Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini oshkora o'ttirib qo'yish va Xitoyning ig'ir jinoyatlar uchun javobgarlik tortishga chaqiriq qilgan. Dünya Uyghur Qurultiyi va Kanadadagi kishilik huquq tashkilotlari bosh ministr Mark Carneyning 2026-yili 13 yanvardan 17 yanvargacha bo'ladigan Xitoy ziyoratida Uyg'ur qirg'inchiligini o'z ichiga olgan kishilik huquq masalalarini suhbatning markaziy nuqtasi qilishni talab qilgan bo'lib, Dünya Uyg'ur Qurultiyining bu vaqtda e'lon qilgan bayonotida qurultay raisi Turg'unjon Aloviddin Kanada Uyg'ur xalqining kuchlik va ovozli ittifoqdoshi bo'lib keldi. Bu yangi hukumat buni isbotlash uchun bu fursatdan strategik foydalanish kerak degan o'tirib qo'ygan. Dünya Uyg'ur Qurultiyi bayonotida Kanadaning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini davlat va xalqaro saviyada oshkor o'tirib qo'yish uchun ko'rsatgan tirishchanligini e'tirof qilamiz. Ammo Kanada bu vaqtda texmi ko'p ish qilish kerak. Millionlagan Uyg'ur hozirmi ham lagerlarda yoki turmalarda tutib turilmoqda. Uyg'ur ayollari Uyg'ur nüfusini azaytish uchun majburiy tug'mas qildirilmoqda. Uyg'urlarni majburiy yo'tkab ishlashga majburlamoqda. Maktablarda Uyg'ur tili cheklangan, hatto eng asosiy diniy hissiyat ifodalarimi jinoyat deb qaralgan. Uyg'ur masjidlari, mozorlari, qabristonliklari va uylari vayron qilingan, bolalar oilasidan tortib olingan. Xitoy Kommunistik partiyasi Uyg'ur kimligini yo'qotish va Uyg'ur xalqini majburiy assimilyatsiya qilishga urinmoqda. Xitoy hukumati chet ellardagi muhojirat jamiyatlarini, bo'libmi kishilik huquq faoliyatchilarini qo'rqitish, tehditsizlash orqali qalaymiqonlashtirishga aktiv urinmoqda. Bunda qo'rqinchli vahshiyliklar Kanada va xalqaro jamiyatning kuchlik va moslashgan inkosini talab qiladi. Kanada hozir amaliy pozitsiya tutish va haqiqiy o'zgarishlarni amalga oshirish fursatiga erishdi. Dünya Uyg'ur Qurultiyi va Uyg'ur muhojirati bosh ministr Carney va tashqi ishlar ministri Anita Anatni Xi Jinping va boshqa Xitoy amaldorlari bilan bo'lgan suhbatlarida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasini mazmunliq va ma'nilik holda o'tirib qo'yishga chaqiradi. Biz bu rahbarlarni Xitoyning Uyg'urlarga qarshi qirg'inchilik va boshqa kishilik huquq dafsanchiligini to'xtatishini va Xitoy bilan normal munosabat o'rnatish uchun kishilik huquq majburiyatiga amal qilishini talab qilishga chaqiramiz deganlarni o'tirib qo'yib,
Kanada ve Mark Carney'ni Xitoydagi rasmiy muzokaralarda, shundaqla kelgusidagi barliq ikki taraflik suhbatlarda Uyg'ur qirg'inchiligi va boshqa ig'ir kishilik huquq dafsanchiligini asos jihatdan o'tirib qo'yish, Xitoy hukumatiga Sharq Turkistondagi bostirish va sistemalik kishilik huquq dafsanchiligi siyosatini to'xtatishga va yaqinda tasdiqlangan xalqaro emgak huquqi ahdnomalarini, jumladan Xalqaro emgak tashkilotining majbur emgak to'g'risidagi 29 nomorliq ahdnomasi va Xalqaro emgak tashkilotining majbur emgakni bekor qilish to'g'risidagi 105 nomorliq ahdnomasini to'liq ijro qilishga besim ishlatishga chaqiriq qilgan. Kishilik huquqni kuzatish tashkiloti va 10 organdan tashkil topgan Kanada Xitoy kishilik huquq ittifoqimi ayrim bayonot e'lon qilib, Mark Carneyning bu ziyoratda faqat iqtisod va sodinla ko'zlamasligini, balki Xitoy bilan bo'lgan munosabatda kishilik huquqni oldingi o'ringa qo'yilgan umumyuzlik strategiya tuzib chiqishni talab qilgan bo'lib, Uyg'ur kishilik huquqini himoya qilish qurilishining ijroiya direktori Mehmet To'xti Kanadaning Xitoyga nisbatan ehtiyotchan bo'lishi kerakligini, Xitoyning xalqarалық munosabatlarda faqat o'z manfaatini ko'zlaydiganligidan ogohlantirgan. Bu qatimliq talablarning muhim nuqtalari uzun yillardan buyon Xitoy turmasida nahaq etayotgan Kanada fuqarosi Hüseyin Jililni shartsiz qo'yib berishni talab qilish, irqiy qirg'inchilikni ta'kidlash, Kanada parlamentining Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan zulmlarini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilganligini Xitoy rahbari Shi Jinpingga qayta eskartish, Xitoy hukumatining Kanada ichidagi aktivlarga qaratgan parakandchiligi va siyosiy ta'sir ko'rsatish harakatlarini tanqid qilish qatorliqlar bo'lib, ko'zatuvchilar bu haqda bu ziyorat Kanada hukumatining Xitoy siyosatida kishilik huquq va demokratik qimmat qarashlarga haqiqiy sodiq yoki emasligini o'lchaydigan muhim bir sinoq deb qaramoqda ekan. Hörmətli görürmənlər, yuqorida diqqətinizə günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Keyin qıtımlıq sanımızgacha görüşkiç aman bolğaysızlar. Stansiyamızın YouTube kanalına əza oluşunu unutmang. Xeyir xoş.